Toyota kompaniyasi aynan bu avtomobilni aynan ekskursiya uchun, ya'ni off-road yo'llarda ekskursiya uchun ishlab chiqarilgan kuzovlardan biri deb nomlagan. Ma'lumotlarga qaraganda, avtomobilimiz Trail Hunter 4Runner bo'ladi. Esingizda bo'lsa, buni pikapini ham qo'ygan edik. Ana endi bunisi esa полноценный SUV kuzovida. Trail Hunter bo'lganligi uchun усиленный kuzovini защита si bor. Off-road diska, off-road balon va eng qiziqarlisi, ходовой часть lari ham Trail Hunter Special Edition qilib ishlab chiqarilgan bo'ladi. Avtomobilimiz бесключевой доступ bor va eng qisqa va lo'nda aytganda, orqa differensial блокировка bo'ladi va stabilizator ham bor. Bu hamma SUV kuzovda bo'lavermaydigan hodisalardan bittasi. 2.4 turbinli motor va 326 ot kuchi. Avtomobilimiz to'rtta silindrli bo'ladi va sizlar uchun ARB kompaniyasidan tayyor bagajda qo'yilgan bo'ladi va shnorkel ham qo'yilgan bo'ladi. Ortiqcha sizlar o'zinglar uchun zahmat chekib, buni ochib, teshib, to'g'irlab o'tirmaysizlar. Sizlar uchun zavod buni tayyorlab bergan bo'ladi. Avtomobilimiz sotuvda tayyor. 86 ming dollar CIP O'zbekiston, bojxonasi esa taxminan 25 ming AQSh dollari bo'ladi. Bor yo'g'i.